Va nihoyat universitetni bitirdim. Ana endi o'qituvchi bo'laman. Bolaga dars beraman, bilim beraman, nishon bison qo'yib beraman, g'isht qo'yib beraman, oyoq kiyim tikib beraman, limon narsa qilib beraman. G'isht faqat olib keting, iltimos, olib keting. Man universitetni tamomladim. Endi biznes ledi bo'lib, hamma bizneslarimni rivojlantiraman. Mana заказиz. Ochib bermaysizmi uni? Voy, mani qo'llarim juda ham нежный. Siz mujchinasiz, o'zingiz ochingiz bo'ladi. Bo'lmasa olib ketavering. Menga ochib berib olib keling. Yoqimli ishtaha. Va nihoyat o'qishni bitirdim. Endi zo'r qo'shiqchi bo'lib, jahon arenalarida qo'shiq aytaman. Ladne mobre etesel vento una fare una del vento. E, qoyil, shunaqa bulbulga o'xshagan ovozing bor ekan, nima qilasan Rossiyada ishlab? Undan ko'ra to'ylarni big'illatmaysanmi? Meni qo'yaver, ey, mendan ham zo'r talantlar aniq ishlayapti. Va nihoyat universitetni tamomladim. Endi buyuk aktyor bo'laman. Oskar olaman. Kinoni qaytaraman. Ey voh, trobkani qarang. Taksichilarga oson emas axir. Iye, teatralni bitirganmisiz deyman. Ha, baxtga qarshi shunaqa bo'lib qolgan. O'zingizchi? MP O'zbekiston ilovasida ishlayman. Qanaqa ilova u? Bu Rossiyadan O'zbekistonga eng yaxshi kurslarda naqd dollar ko'rinishida pul o'tkazsa bo'ladi. Yo, ajabo! 0,5% komissiyasini hisoblaganda ham bundan zo'r kurs yo'q. Bravo! Bundan tashqari MP orqali Uzcard, Visa kart, kommunal to'lovlarga pul jo'natsa bo'ladi. Ajoyib, zo'r ekan. Vau, vau! Piyodalar yo'lidan o'tsak bo'lmaydimi? Ablah. Ablahni qarang. Man universitetni bitirdim. Ana endi bankir bo'laman, odamlarga kredit beraman. Nima? 200 dollar? Xohlasangiz boshlang'ich to'lovini to'lab, qolganini oyma-oy bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Mayli, penya tug'masa bo'ldi. Sodan şarjıyla